Sakinlik istegen kongiller uçun. Sakina kanala. Salavatta eslash manası ham bor ekan. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tilge olingan zamanları o zotni eslaganimizda biz darrov salavat aytamiz, salom yuboramiz. Ya'ni Peygamberimizni eslash bilan salavatu salom bir-biriga juda ham bog'liq. Shu ma'nodan salavatni Peygamberimizni xotirlash desek ham bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Endi ajoyib narsalardan biri shuki, bir necha yillar, 13-14 yillar avval ilm safari bilan Misr diyoriga borgan paytimiz, o paytda yoshman, ko'p narsani ham tushunmaydi, hikmatini inson ham ilmi kamroq bo'ladi. Kunlardan birida ustozalarimni huzurida o'tirganimda bir narsadan shikoyat qilib kuyinayotgan paytimda, g'am g'ussaga cho'mgan paytimda menga qarab Nabiyga salovat ayt deyishdi. To'g'risi o'sha payt g'am g'ussaga cho'mgan paytda nima uchun salovat aytilishini tushuna olmadim. Chunki u paytda salovatni ma'nosini juda ham chegarali holatda bilardim. Uni ulkan ekanligini, ma'no tagida ma'no borligini u paytda anglamagan ekanman. Keyin yana o'qish mobaynida o'zimiz ulg'ayishimizdan, fikr mulohazalaridan tushundimki, g'am g'ussaga botgan odam yoki g'azabi chiqib turgan odam shuni barobarida g'azablangan odamga ham sollu alan nabiy deyishadi. Darro nabiyga salovat aytgin deyishgan. Ma'nosi nima ekan buni? Tushunib bordikki, ana shu o'zini nafsiy holati noto'g'ri darajaga yetadigan odam, xo u xafa bo'lsin, xo g'amga cho'msin, yo g'azab otiga minsin, nabiy sallallohu alayhi va sallamni eslab yuborganida, muborak ismlarini tiliga olganida va Allohni amriga itoat qilgan holatda salovati salomlar yuborganida o'sha banda nima derkan? Muhammad mening nabiyim. Boshqa mani nima g'amim bor derkan. Ma'nosi shu ekan buni. Hayotda hozir eng ko'p uchraydigan narsa biz bandalar norozi bo'lamiz. Har xil holatlardan. Boshimizga kelayotgan kunlardan, odamlarning bizga bo'lgan muomalasidan, yoki ishimizning yurishmaganidan, yoki shaxsiy holatlarimizdan, yoki rizqlarimizdan, boshqa-boshqa tashvishlarimizni turi anvoyi nihoyatda ko'p. Shu paytda Alloh taolo bizga bir chiroyli imkoniyatni bergan ekanki, ana shu holatga tushganimizda boshqa shaytonni ig'volarga quloq solib, noto'g'ri ishlarni qilib qo'ymasdan, norozi banda bo'lib qolmasdan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yodimizga olib yuborsak, Alloh taologa itoat qilgan bo'lar ekanmiz. Chunki o'zining muqaddas Qur'onida mana shunga amr qilib qo'yibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salovat aytadigan bo'lsak, Alloh bilan birga salovat aytgan bo'lar ekanmiz. Payg'ambarimizga salovat aytadigan bo'lsak, u zotning farishtalari bilan birga salovat aytgan bo'lar ekanmiz. Ana shu holatda, tang holatda turganimizda birgina salovat bilan Alloh taolo bizni darajotimizni ko'tarar ekan va bizga ham 10 ta salovatni yuborar ekan. 10 hasanot yozar ekan va 10 ta gunohimizni o'chirar ekan. Tasavvur qiling, shu g'azabda, tushkunlikda turganingizda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni eslash bilan mana shunaqa darajatlarga yetishimiz mumkin ekan. Duoimiz qabul bo'lar ekan. Hozir biz o'zimizni ovora qilib, unga borib, bunga borib, qaysi mahal duo qilinsa maqbul bo'ladi, men duolarim nima qilsam istijobat bo'ladi deb yuribmiz. Buni har ko'ringan omillarini vujudga keltirishga shoshilamiz, orziqamiz, harakatdamiz. Lekin bittagina salovat bilan duoimiz ijobat bo'lar ekan. Buni ham hech qachon esdan chiqarishimiz kerak emas ekan. Bizani o'rgangan ilmlarimiz bizni ertaga sinovga kirganimizda kimligimizni ko'rsatadi. Shu hayotda o'zidagi sinovlarda, ya'ni o'sha kundagi. Ya'ni biz albatta bilaylikki, sinovsiz bizning hayotimiz o'tmaydi. Musibatsiz, qiyinchiliksiz o'tmaydi.
Çünkü bu o'zbekchilikda shunaqa bir tushuncha bor-da. Ya'ni biz tinch totuv yashaylik, hayotimiz tekis bo'lsin, sog'-salomat yashaylik, kasal bo'lmasak, bolalarimiz salomat bo'lsa, tinch bo'lsa. Ya'ni iqtisodiy jihatdan ham bizda to'qlik bo'lsa, zo'r bo'lsa, har tomonlama tekis hayotimiz o'tishligini xohlaymiz, to'g'rimi? Lekin bu tushuncha noto'g'ri tushunchada endi. Qanchalik bizga yoqmasin, ya'ni biz albatta bu dunyoda fitnaga solinamiz. Chunki Alloh taolo o'zining kalomida aytdiki: "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna va hum la yuftanun." Sizlar o'ylaysizlarki, iymon keltirdik deganimizdan keyin Alloh taolo bizni fitnaga solmasdan turib, ya'ni sinamasdan turib tashab qo'yadi deb o'ylaysizlarmi? Va laqad fatanna allazina min qablihim. Ya'ni sizlardan oldingilarni ham Alloh taolo sinadi. Sinovga qo'ygan. Ya'ni o'ylamanglar sizlar faqat sizlar sinovamiz deb o'ylamanglar. Ya'ni Alloh taolo albatta to'g'ri so'zlarni, sodiqlarni va kim yolg'onchi ekanligini yuzaga chiqaradi. Bu sinovlar orqali. Sinovlar orqali. Ya'ni albatta biz fitnaga solinar ekanmiz. Xuddi tilla fitnaga solinadi-ku. Olovga solinganda uning ichidagi kirlar yuzaga chiqib, ko'pirib chiqadi. Uni kirlarini tozalab tashagandan keyin uni probasi oshadi. To'g'rimi? Xuddi shunaqa biz ham fitnaga solinar ekanmiz. Nima uchun desa, Alloh taolo bizani haqiqatdan biz iymon keltirdikmi, mu'minmizmi yoki munofiqmizmi, Alloh asrasin. O'shani sinash uchun. Ya'ni sinov, musibat odamning kimligini aniqlab berar ekan. Boshqa bir oyatda keladiki, sizlar albatta ozgina qo'rquv bilan sinalasizlar, ochlik bilan sinalasizlar va molinglarni yo'qotishlik, yaqinlaringizni yo'qotishlik, mevalarga, hosillarga bir zarar yetishi bilan sinalasizlar. Va sabr qiluvchilarga xushxabar yetkazadi. Ular nima deydi? Musibat kelganda nima deyishadi ular? Ular aytishadiki, "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun." Albatta biz Allohdanmiz. Albatta biz Allohnikimiz va Allohga qaytguchimiz deydi. Mana shu insonlar Allohning salovatlari va rahmati ostidagi odamlar va mana shular to'g'ri yo'ldagi odamlar deyapti. Demak, biz to'g'ri yo'lda yuradigan odam kim o'zi sirot mustaqimdagi odam deganda musibat kelganda turib beradigan odam ekan. Musibat kelganda turib beradigan, sabrda turib beradigan odam ekan. O'sha sabr tushunchasi haqida bir eshitgandim. Sabr degani, ya'ni siqilmaslik emas, qiynalmaslik emas ekan. Albatta odamga bir musibat kelganda, qiyinchilik kelganda ichidan qiynaladi. Achchiq turadi, hammada bo'ladigan narsa ekan-da bu. Lekin mu'min bilan mu'min bo'lmagan odam farqi nimada desa, o'sha mamtdagi achchig'ini tiliga chiqarmaydi. Mamt qiynaladi, ichi qiynaladi, lekin tili bilan Alloh rozi bo'lgan narsani gapiradi. Hozirgi oyat, kazzobmi yoki? Mana shu oyat misolida biz Allohdanmiz, Allohga qaytguchimiz deyapti-yu. Ya'ni bu dunyoni o'tkinchi ekanligi, bu dardlar, qiyinchiliklar baribir o'tib ketadi, Allohning huzuriga qaytamiz biz. Degan narsa turadi-ku, o'sha oxiratni eslaydi odam, bunaqa paytda Allohni eslaydi-ku. O'sha narsa mu'min mu'minmasligini aniqlar ekan-da, qarang. Ya'ni bizga keladigan musibatlar bu avvalambor mu'min kishining darajasini oshirish uchun kelar ekan. Mu'min kishining darajasini oshirish uchun. Agarda u mu'min bo'lmasa, balki hali iymon mazasini tatib ko'rmagan odam bo'lsa, uni hidoyatga olib kirish uchun kelar ekan. Shunaqa ma'noda ham kelar ekan. Hali dinga kirmagan odam bo'lsa, iymonga kelish uchun bu sabab bo'lar ekan de musibat. Qanaq qilib? Savol tug'iladi, qanday qilib? Odam balolangan paytda, musibatga uchragan paytda Allohni eslar ekan. Bu insonning fitratidagi, o'sha tabiatiga nima deydi anu, programmalashtirilgan desak, agar bizning tilda programmasiga solingan ekan insonni. Ya'ni biza qiyinchilik paytida odamni avtomat darajada shu Allohga yuzlanish yolg'iz o'zini eslaydi. Hayotiy misollar ham ko'p bunga. Bunga hayotiy misol keltiradigan bo'lsak, qarang. Misol uchun bir odamni farzandi operatsiya stoliga tushib qoldi. Og'ir kasallik bilan. Haligi ota katta pul ishlatdi o'sha narsaga. Va uni eng zo'r doktorga olib bordi.
Çeteldeki en zor doktoru tapıp, o şey tanış bileş işletti, o şey katta pul tikti. O şey doktoru ki avardı, operasyonu ki apkırıp getişti. Şimdi doktor çıkıp etti ki, uzur dedi, bu cüdeyen bu ağır bir operasyon dedi, 52-52 dedi. Bize cevap vermemiz dedi, de kağız korsatı çünkü kol koyun dedi. Mabada farzandesi gibi nasıl olsa bize cevap vermemiz dedi. Şu payette ne mi oladıysa, şu payette haliki adamda şuna kadar çünkü payda oladı ki demek pul bile halkı mı miydi gen derseleyen bari gen. Tanış bilişle bile halkı mı miydi derseleyen bari gen. O şette adamın fıtratından çıkarken ki Allah'a yüzlendi gen derse çıkarken. Yani sanki buna kadar halette fakat Allah yardım bir alıydı. Şunda haliki ata Allah'a yalanıp yalvarışı başlaydı. Oğlum mı kaytargın menge, oğlum ge şifa vergen deydi, yalanadı doğru mu? Şimdi operasyon tügedi. Haliki oğlu trik çıktı. Doğru mu? O şende eğer haliki insanın kalbinde bir zerreçe yakşilik bosa, bizden tildi etken de bir insaf bosa, bu Allah'tan bu geldiğini çünedi. Yani bu şifa Allah'tan bu geldiğini çünedi. Lekin eğer kalpte maraz bosa, bekar gibi doktoru mahteşme gereken deydi. Hakikaten yakışılıyken deydi, bu kirurg deydi, uzun işin ustasıyken deydi. Yani o zaman yakışıyken bir pulum borakken deydi, o zaman kımmat operatisi. Yakışıyken şu tanış bilişlerini işletmem deydi. Yani başka bir ilahların şiirlik kılışı başlıydı Allah'a. Az gün aldın Allah'a yardım verdi durdu. Az gün aldın Allah'tan sorup durdu o yardım. O şey yardım geldi, lakin unutup koyadı, o zaman sonra gene niye unutup koyadı? Ben şunu naşkürlük deyilirken de, yani eğer haligi orunda insan şunu düşünüp Allah'tanligini düşünse, Allah'tan buldu bu yardım, deyip düşünüp Allah'a bir bağlanı aldı ki, o şeyin mazasını hızkıldı ki, eğer şunu Allah'tan bilse ki, daimi yaravuşta Allah'a yüzlerine deyip kalan. Her musibet geçirirken de Allah'a yüzlerine, Allah'a yardım soru deyip kalan. Bu onu hidayetki kereşliğe sebep bu kalırken demek. Ve huddu şunu ziddi, İnsanını battar zalolatga kirishiga sabab bo'larkan. Yani o'sha yuz o'g'irib ketishligi bor-ku. Boya puliga, doktoriga suyanib ketib qolsa, o'sha yuz o'g'irib ketishligi, ya'ni Allohdan kelgan yaxshilikka tushunmasligi, o'shani shukrini ado etmasligi. Ba'zida Alloh taolo sinov qilib, musulmonlarga sinov imtihon qilib, dushmanlarini kuchli, quvvatli qilib qo'yadi. Shunda iymoni zaif kishilar Allah bağımı özü de oradı. Zulümdü körgende, adaletsizliydi körgende, Allah var mı de oradı. Allah var buradalar. Allah körüp durup da, Allah Teala eşitip durup da, Allah Teala şuna sana da hale yaptı. Çünkü bendeler Allah'ın nusratına layıkmaz. Yani Allah Teala bazı da şimdi bir özünün ayet, mucizelerini körsete de, kafirler la ilahe illallah de oradı. Müslüman adam hiç kaçan düşkünlükle düşmüydü. Allah elbette yordam verirdi. Fakat bandalar bunun Allah'a buluşluğu gerek. Düşkünlükke yaman, gümange düşmesliği gerek. Ayrım adamlar Allah Teala'nın nusratıdan, yordamıdan namid buladı da düşkünlükke düşüp aladı. Estaizu billah. Men kâne yadunnu an len yansurahullahu fid dunya vel ahira. Kim güman kısa Allah menge dünyada hem ahirette hem yordam vermeydi de. Kim şuna kadar güman kısa. اَضَانِينَ بِاللّٰهِ ظَنَّ سَوْ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْ Allah hakkında yaman güman kılgıçlar, yani yordam vermeyi de güman kılgıçlar, onların üstüge halaket balası düşgüçüdür. İşenmeye sevinin suratıge, baladı kütü olur bende. Baladı kütü olur bende. Yani körüler buradalar, özümüzü, hayatımızı. Kellamızda kanaka düşünceler. Kalbimizde kanaka gamlar. Ne kadar yürüp biz? Maşina avasam, üs avasam, üylen avasam, kızımı çıkarıp oğlumu üyle avasam, şu dünyada düşüncesi bile yürüp biz mi? Dünyada gamı bile. Yani bizge kesin mi Allah'dan nusratı? Bizden iman ve amel. Dua. Uyak Allah'ın koluna. Biz Müslümanlar hazırda bana şimdi bir müşkülede durup biz ki, halatımız yüreğim kıyın. Düşman her tarafta güçlü, kuvvetli, her sahada balad. Lekin Rabbimiz ayeti yaptı. وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ İn kuntum mu'minin. Küfürge karşı küreşte süsleşmeniz. Ve gamgin bulmeniz. Eğer hakiki iman egeleri bulsanızlar,
sizler üstün bo'lguchidir sizler. Eğer haqiqiy mu'min bo'lsanglar sizler g'alaba qilasizlar deyapti Alloh subhanahu va taolo. Allohning nusrati, madadi, yordamiga loyiq bo'lishi uchun odamlar Allohga qaytish kerak. Allohga qaytmagunimizcha birodarlar bizga nusrat kelmaydi. Uhud va Hunayn kunidagi darslar. İkalasi de musulmonlar o'zlari xatoga yo'l qo'ydi. Uhudda sulukiyati fe'lida xatoga yo'l qo'ldi, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida, ishonchida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Oralarida garchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tirik turgan bo'lsalar ham Allohning nusrati ularga kelmadi. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullohi yansurkum. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersangizlar, Alloh sizlarga ham yordam beradi. Rabbana atina fi dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azaban nar degan duoni deyarli hammamiz bilamiz. Shuni ma'nosini bilasizlar birodarlar. Rabbana atina fi dunya hasana degani ey Rabbimiz bizlarga mana shu yashab turgan dunyoyimizni yaxshiligini bergin degani. Va fil akhirati hasanatan degani Rabbimiz boradigan oxiratimizga ham bizgin savob amallarimizni zaxira qilib o'sha oxiratni ham yaxshiligini bizga bergin degan. Oxirichi duoning oxiri qanday bo'ladi? Wa qina azaban nar. Ey Rabbimiz bizlarni do'zaxning alangasidan, o'tidan, azobun nar degani olov o'tidan o'zing bizni saqlagin degani. Ulamolarimiz nima sababdan mana shu duoni juda ham ko'p aytishdi desa qarang, dunyoning hamma yaxshiligi mana shu duoning ichida jamlanib qoldi. Robbana atina fid dunya. Fid dunya degani dunyo degani. Robbimiz bizlarga mana shu dunyoning yaxshiligini ber deyapmiz. Va fil akhirati hasanatan ey Robbimiz bizga oxiratni ham yaxshiligini bergin. Va qina azaban nar degani ey Robbimiz bizlarni do'zax azobingdan saqlagin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Ad-dunya mata'u va khayru mata'iha al-mar'atu s-soliha." Dunyo bir mato, dunyoning matolarining ichidagi eng yaxshisi erkak kishilarga tegishli mana shu joyi. Dunyodagi matolarining eng yaxshisi soliha bo'lgan ayol dedilar. Ulamolarimiz shu oyatni tafsir qilayotgan vaqtlarida aytishadiki, Robbana atina fid dunya hasanatan degani ey Rabbimiz dunyo yaxshiligini bizga bergin degandan maqsad dunyoda bizlarga soliha ayol bergin deb tafsir qilgan ulamolarimiz ham bor ekan. Birodarlar, baxt degan so'zni bir ikkita so'z bilan, bir ikkita gap bilan tushuntirib qo'yishlik o'ta qiyin masala. Lekin Alloh taolo tavfiq berganicha men hozir jamoatimizga mana shu narsani tushuntirishlikni harakat qilaman. Aytilgan javoblarning hammasi to'g'ri. Sizler tasavvur qilinglar, mana sizlarning masjidinglar, biz birinchi marta bu joyga kelib turibmiz, masjid yangi ekan. Yangi masjid. Bu o'tirgan joyimiz ham, gilamlarimiz ham, bino ham, hamma joylari yangi masjid. Lekin shak shubha yo'qki, bu yangi masjiddagi odamlar birortamiz payg'ambarimizning sahobalarichalik baxtli emasmiz. Ana ularning baxti o'ta ham ya'ni mukammal darajada bo'lgan. Hatto Alloh taolo Qur'on Karimda radiyallohu anhum va radu anhu degan oyati karimani bir necha marta tushirdi. Sahobalarning masjidida gilam bo'lganmi birodarlar? Masjidda gilam bo'lganmi? Yo'q. Masjidda mana bunday devorlar bo'lganmi? Yo'q, devorlar bo'lmagan. Konditsionerlar bo'lmagan, havo isib ketsa sovutib qo'yadigan haravoylari issiqlikni beradigan isitgichlari, sovutgichlari hozir masjidlarga xalodilniklarni qo'yib, hamma sharoitni qo'yib, endi bir massaj apparatmanlar bir narsa olib kelib qo'ymayapti xolos. Masjidda hamma sharoit bor. Lekin birodarlar, masjidda o'sha sahoba tobiinlar his qilgan ibodatni biz his qila olmayapmiz. Demak, baxt saodat gilamda emas. Baxt saodat mana bu aboyda ana minib yurgan mashinada baland dang'illama qilib odamlarni og'zi ochilib qolsin deb solingan uyda qimmatbaho kiyimlarda qimmatbaho taomlarda
qimmat qimmat bo'lgan odamlarning ko'zini kuydirayotgan narsalarda emas, birodarlar. Baxtni yaxshi to'g'ri tushunaylik biz. Baxt degani insonning qalbida bo'ladi avval. Qalbidan baxtli bo'lgan odam so'ngra baxtli bo'ladi. Ulamolarimiz aytadiki, dunyodan turib jannatga kirmagan odam oxiratda jannatga kira olmaydi. Dunyoda jannatga kiradi, so'ngra oxiratda jannatga kiradi. Qanday qilib dunyoda jannatga kiradi desa, inson dunyodan turib baxtli, saodatli, xotirjamlik mana bu yerda aytildi. O'ta xotirjam, kengchilik bilan dunyoda yashaydigan bo'lsa, ana o'sha odam oxiratda ham jannatga kiradi deydi. Boshingizga balolar to'lqinday kelganda aslo siqilmang. Meni Alloh yomon ko'radi demang, balki Alloh yaxshi ko'rgani uchun sizga balo yuboryapti. Nima uchun? Alloh sizni yaxshi ko'radi. Gunohga qorilib kir bo'lib yurishingizni istamaydi. Musibat beradi, sizni tozalaydi. Darajangizni ko'taradi. Hech bo'lmaganda sizga qimmatbaho hayot tajribasini beradi, birodarlar. Har qanday mag'lubiyat juda katta ertaga g'alabani olib keladigan tajribani sizga beradi. Shuning uchun hech qachon hayotdan siqilmang. Sinovlar to'lqinday kelsa, Hasan al-Basriydan mursal hadisini rivoyat qildi, boya masjidda o'qidik. Mursal hadis. Balolar sizga to'lqinday kelsa, siz o'sha to'lqinday kelgan balolarni deydi, to'lqinday tavba tazarru va duolar bilan qarshi oling deydi. Balolarni tavba tazarru va duo bilan qarshi oling deydi. Mana shunday. Inson uchun eng og'ir sinov farzand sinovi bo'ladi, xotin bola chaqaning sinovi bo'ladi. Haqiqatan. Chunki u muhitdan ajralmaydi. Birov bitta oshnangiz bor edi, sizni chalg'itayotgandi, undan qutulib olsangiz bo'ladi. Sen bilan ko'rishmayman qaytib. Ha? Aloqani uzib qochib qutulsangiz bo'ladi. Ishxonada holat chatog'ida ishdan bo'shab boshqa ishga o'tib ketib chora ko'rsangiz bo'ladi. Lekin oiladan qayoqqa qochib ketasiz oilada? Oila, xotin, bola-chaqa u sizning hayotingizni asosiy qismiga aylanadi, iloji yo'q. Uning fitnaligi nimada bo'ladi desa, uning fitnaligi sizni Allohning yo'lidan, zikrdan, ibodatdan to'ssa, ana o'shanda fitna bo'ladi. Va sizni u, demak, yaxshi ishlardan chalg'itsa, bu fitna bo'ladi. Agar ular uni siz yaxshilikka tarbiya qilsangiz, unda u sizlarga ko'mak, sizga u ko'makchi bo'ladi. Mol dunyoning fitnaligi ham shu. Mol dunyo ham agar Rasululloh alayhissalom aytganlar, bu dunyo deganlar, uni to'g'ri topib joyiga sarflagandan boshqa uchun fitna tur degan. Dunyo o'zi fitna. Istisno kimga? Uni halol topib, halol sarflagan mustasno. Boshqa hamma bu dunyoning, demak, dunyoning zarariga uchraydi. Uning yomon oqibatiga qoladi. Parvardigor olam bir bandasiga bemorlik beradigan bo'lsa, bir bandasi kasal, betob bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu bandani huzuriga ikkita farishtani jo'natadi debdilar, qarang hadisda. Boringlarchi, u banda sabr va shukrdami yoki shikoyatdami? Man bergan dardga sabr qilib shukr qilyaptimi yoki kelgan odamga nolib, kelgan odamga dardini aytib, men qaysi gunohim uchun endi bu kunlar ham bormidi boshimda? Bir yaxshi yuruvdim, endi yotib qoldim deb shikoyat qilyaptimi yoki shukr qilib, sabr qilib Alloh taologa hamd sano aytyaptimi? Xudo buyurar ekanki, qani bir boringlarchi, u banda bemorligini Allohdan deb bilib sabr shukr qilyaptimi yoki shikoyat qilyaptimi? Farishtalar kelsaki, haligi banda sabr va shukrda. Bu dardni Allohdan ekanligini bilib sabr qilib, shukr qilib, Allohga hamd sano aytib yotibdi. Shunda farishtalar qaytib Allohning huzuriga ko'tarilishib, Parvardigora, u banding seni bergan dardinga shukr qilib, sabr qilib, hamd sano aytyapti. Shunda Parvardigora olam u bandaga bashorat bo'lsinki, ana shu bergan kasalligim sababli u bandani gunohlarini men kechiraman. Chekayotgan dardini
günahlariga kafforat qilaman. Va in mata mata mag'furun lahu. Agar ana shu kasalligida vafot etsa, hamma günahları mağfirat olarak vafat etedi. Ve in aşa aşa mağfuran lehu. Eğer ana şu keseliden keyin şifa tapıp yaşayıp getirdiğim bu ise günahları keçirilgen halette yaşayıp getirdi. Ana şu bimarlığı keseliği peytede sabır şükür kıyandı evazıya. Ben önce şifa bilsem, yenge kan biremen, yenge tene biremen, yenge beden biremen ve evvelki kıyan günahlarını hepsini keçiremendim. Allah merhamet kılacak. Şunun için başımızda bir dert kip olsa, bunge bir şikayet kılıp, bir feryat, zahmet kılmasımız gereken. Bunge şükür kılışımız gereken ki, ana şu günahlarımız sebepli Allah Teala bizi kasallik sababli, bemorlik sababli parvardigor olam biz günohlarimizni kechirar ekanda. U zot seni falonchining o'g'li falonchi bo'lganing uchun hidoyatga boshlamadi, balki hidoyat qilishni xohladi. U zot kimni xohlasa, uni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Nima qilishga boshingiz qotdimi? O'zingiz uchun nima to'g'ri ekanligini bilishdan aqlingiz ojiz qoldimi? Sizga ikkita vazifa topshirilib, qaysi biri sizga munosib ekanligini bila olmayapsizmi? Aqlingizda bir nechta uylanmoqchi bo'lgan qizlar bo'lib, qaysi birini tanlashga boshingiz qotdimi? Xato yo'llardan yuraverib charchadingizmi? Alloh taolo sizni hidoyat va nurli yo'lga yo'llab qo'yishini istayapsizmi? Unday bo'lsa, siz endi Alloh taoloning xodi, to'g'ri yo'lga boshlovchi ismini yaxshilab tanib olishga tayyorlaning. Siz bu ismi azamni yaxshilab tanib olishga muhtojsiz. Xodi zot nafsingizdan hayrat askarlarini to'xtatishni va sizni to'g'ri yo'lga boshlashini so'rashingiz kerak. Issiqlik. Hidoyat so'zi lug'atda burilish degan ma'noni bildiradi. Go'yoki hidoyat xatodan to'g'rilikka, adashishdan to'g'ri topishga, tentirashdan haq yo'lga burishdir. U zot sizni hidoyatga boshlar ekan, hayot yo'lingiz zalolatdan to'g'ri yo'lga, xato yo'ldan munosib yo'lga burila boshlaydi. Alloh taolo sizni to'g'ri yo'lga boshlaganidek, sizga to'g'ri yo'lni oson qilib qo'yadi. Hayot tarzingizda zarur bo'lgan narsalarni siz tarafga burib qo'yadi. Siz yashaydigan yerga suv yetkazib qo'yadi. Siz hayot kechiradigan makonga oziq-ovqat yuboradi va sizga nafas olishingiz uchun havo ham yetkazadi. U zot barcha mahluqotlarni ularning holatlariga ko'ra hidoyatga boshlaydi. Ko'r insonni yo'lda yurishga hidoyat qiladi. Karning hidoyati unga aytilgan so'zni tushunishidir. Chorasiz ojizni esa intilgan narsasiga hidoyat qilib qo'yadi. Chaqaloqni hidoyatga boshlashi undan zararli narsalarni daf qilishidir. Hayvonlarni hidoyatga boshlashi ularni hayot kechirishda zarur narsalarni o'zlariga bildirib qo'yishi. Keyin esa ular shu bilan nima foydali ekaniyu, nima zararli ekanligini bilib, uni bajarishlari hamda zarar beruvchilardan uzoqlashishlaridir. Sahroda tentirab yurganlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. O'quvchiga ma'lumot o'rinlarini ko'rsatadi. Kashfiyotchiga ixtiro qilishni ko'rsatadi. Dinda mujtahid kishini masalaning dalilini topishga hidoyat qiladi. Haqqa chaqiruvchi kishiga to'g'ri uslubdan foydalanishni ko'rsatadi. Otaga bolasiga nasihat qilishda o'rnak bo'ladigan yo'lni bildirib qo'yadi. Tasodif emas. Siz tasodif deb bilgan narsa bilan sizni hidoyat qiladi. Namozda eshitgan bir oyat bilan hidoyatga boshlaydi. Uyquda ko'rgan tushingiz bilan, qisqagina qilingan nasihat bilan, kitobda ko'zingiz tushib qolgan biror so'z bilan, tafakkur bilan va hatto tafakkur qilmasdan turib o'tgan bir lahza bilan ham hidoyat qiladi. To'g'risini topishga undagan ba'zi vaziyatlar bilan ham, qo'rqinch bilan, sevish bilan hamda o'lim bilan hidoyatga boshlaydi. Qur'onni tinglashga keladigan bo'lsak, u hidoyatga boshlovchilarning aslidir. Alloh taolo uni bandalarni hidoyatga boshlaydigan eng katta sabab qilib qo'ygan. Unga hidoyat va to'g'ri yo'lning hamma sabablarini kiritgan. U zot aytadi: "Albatta, bu Qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat etur." Isro surasi 9-oyat. Shunday ekan, Qur'onga amal qilgan biror olim kishi keyinchalik to'g'ri yo'ldan og'ib adashib ketishi, asl hidoyatdan qaytishi darg'umondir. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning islomga kirish qissalari hammaga ma'lum va mashhur. U zot singlisi huzuriga ko'zlarida yomonlik chaqnab turgan holda kirdilar. Singlisidan Toha surasidan bir oyatni eshitgach, shu zahoti qalbi iymon mehrobida
sajdaga ketdi va to vafot topgunicha undan turmadi. Umar roziyallohu anhu his qilgan hissiyotni ta'riflash mumkinmi? O'sha paytda qalbiga tushgan ishonch nima edi? Qur'oni Karimda qancha hidoyatga boshlovchi oyatlar bor. Biz ularni tadabbur qilishda ko'zimizni yumamiz. Yana qancha irshodlar bor. Qalblarimiz ularga nisbatan qulflanib qolgan. Unaqa ham, bunaqa ham emas. To'g'ri yo'lga boshlashning ko'rinishlari juda ko'p. Masalan, bir tush ko'rasiz. Unda shifo topganingizni yoki ogohlantirilganingizni yoki irshod qilinganingizni ko'rasiz. Bir joyda eshitgan edim. Bir kishi kasal bo'libdi. Keyin tush ko'ribdi. Tushida unaqa ham, bunaqa ham emas degan narsa unga davo bo'libdi. Uyqudan turgach bir shayxning oldiga borib, ko'rgan tushining ta'birini so'rabdi. Shayx uni nima ekanligini bilmayman. Har ikki kunda Qur'onni xatm qilaman. Menga muhlat ber. Qur'onni o'qiganimda shoyat biror narsa topsam, debdi. İki kundan so'ng kishi shayxning oldiga kelsa, shayx unga: "Dardinga shifo zaytun moyi", debdi. Hamda u chiroq, na sharqiy va na g'arbiy bo'lmagan muborak zaytun daraxti moyidan yoqilur. Nur surasi 35-oyatni tilovat qilib beribdi. Bir kishi ulamolardan birining yoniga tanasida savoil sababli kelib chiqadigan kasallik bo'lgan istisqodan shikoyat qilib keldi. Bu kasallik ba'zida o'lim bilan tugaydi. Olim zot u kishiga quduq qazdirib, uni vaqf qilishga buyuradi. Kasal kishi shunday qilgan ediki, Allohning izni ila tuzaldi. Olim zot jasadda suv yig'ilishi va quduqda ham suv yig'ilishi orasida o'xshashlikni ko'rdi. Va bu savobli ish kasallikning davosiga o'xshash. Kasallikning shifosi mana shu amalda bo'lsa kerak deb o'yladi. Shunday bo'ldi ham. Do'stlarimdan biri aytib beradi. U bir kuni namozga ketayotib, o'zining jip mashinasida akasining qizini bilmasdan turtib yubordi. Ota-onasi uni tezda shifoxonaga olib borishibdi. Qiz o'lim bilan olishayotgan ekan. Shifokorlar qizning o'lishi 80%ligini aytishayotgan ekan. Qizchaning akasi shogirdimga bog'lanib, bu borada nima qilish mumkinligi haqida so'radi. Shogirdim unga tezda shifo niyatida qo'y so'yib, uning go'shtini sadaqa qilishga buyurdi. Qizchaning akasi aytilgan ishni darhol qilgan ediki, qizcha bomdodga qolmay jonlantirish bo'limidan chiqdi. Alloh taolo qizchaning akasini sadaqa qilgan qo'yning go'shti va qizchaning yarimjon bo'lgan go'shtini orasida aloqa borligini o'z hidoyati ila akaning qalbiga soldi. Nasihat ila to'g'ri yo'lga boshlash to'g'ri yo'lni ko'rsatishdan ko'ra yaxshiroq. Chunki to'g'ri yo'l ko'rsatilganda uning manfaatlari zikr qilinmaydi, faqat ko'rsatiladi xolos. Kishi uni bosib o'tmagunga qadar foydalardan xabardor bo'lmaydi. Nasihat esa to'g'ri yo'lning foydalarini zikr qilish bilan eshituvchini hidoyatga chorlashda samaraliroqdir. Ba'zida Alloh taolo sizni tafakkur qilish ila hidoyat qiladi. Bunga eng ko'zga ko'ringan misol Ibrohim alayhissalomning qissalari. U kishining qissalari kelgan oyat ma'lum va u oyatda Ibrohim alayhissalomning hidoyatlariga sabab bo'lgan tafakkur ko'pdir. Nurdan bo'lgan otash. Alloh taolo o'zining oliy maqomidan adashganlarni ziyon tepaliklarida ko'taradi va ulardan yuz o'girgan bo'ladi. Lekin vaqti kelib ular uchun tunda o'zining nuridan bo'lgan otash yoqadi. Adashganlar otash yordamida yo'lni ko'radilar va baxt va saodatga erishadilar. Sizni falonchi o'g'li falonchi bo'lganingiz uchun emas, balki Alloh iroda qilgani uchun hidoyat qiladi. Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlar ichra sunganing vijdon go'zal, bu go'zalliklar jamolingdan sening, har ishing har so'zu ahkoming buyuk, hem cezaing hem de inamin büyük, kılganin insange ikramin büyük, cennetin dek dini islamin büyük, bu büyüklikler celalinden senin. Sen yaratmış iki dünyayın tügel, her sıfatin hem esmayın tügel, barchaman laylarda imloying tugal, dillari ichra chekkan imzoying tugal,
bu tugallikler kemalingden seni.